Halkın özgü hosta bol gende. Ahmet razı. Buradaki boşkalar da taf ediyor. Aldılar da taf ediyor. Afsalar düzen ki, o diye kardeşle ham, eğer taf edak da getir gelin son, bu adaş gelen, ahol bir gün gelmiyor, bu salafi, ahol bir gün gelmiyor, gelmiyor, çünkü böyle olsun. Şimdi, bilmemiz imam oturu, bir rahmet kulakı ham, taf ediyorlar bu. Taf ediyorlar, taf ediyorlar, Tavhid doğrusu da, yani bugünkü günde tavhidin özüge has, rahmat, tavhidin özüge haslap olgen cemaalar bor diyebdiler, muammanı koruyebdiler, doğru, şunaki cemaalar bor. Bu cemaalarını birinci, ilk İslam ümmetinin içinde zahir buluşluğu 7 asır aldığında var takaları. Salafki bor muydu? Salaf davrında tavhid kelimesini taksimatı bu muydu? Salaf davrında tavhidni uluhiyyat tavhidi, rububiyyat tavhidi, asma-i sıfat tavhidi, hukumdagi tavhid deb taqsim qilib alohida ajratilmagan. Ya'ni alohida ajratishlik nima? Agar bir kishi rububiyyat tavhidini tan olsa, u musulmon bo'lmaydi degan tushuncha. Bu bid'at tushuncha bu. Salafda bo'lmagan. Rububiyyatni tan olish uluhiyyatni o'z ma'nosida tan olish hisoblanadi. Keyin nima bo'ldi? Xossatan Usmon Dorimiy muhaddislardan o'zi aqida masalasida ko'p shunga o'xshagan masalalarni yangi ixtirosini yuzaga chiqardi. Va buning fikrlaridan ta'sirlangan Ibn Taymiyya rahimahulloh tavhidning taqsimotiga qo'l urganlar. Bu tavhidni taqsim qilishlikka qo'l urishlaridan undagan omil nimaga tavhidni bo'lishga majburiyat tug'ildi o'shin davrida? Zarurat yuzasidan bo'lgan. Masalan, qabrlarni ziyorat qilish masalasida bahs ko'tarilgan. Tavassul masalasi bor. Tavassul, istig'osa masalalari bor. Tavassul masalalarida salafda ixtilof bo'lmagan masalalar 7 asrdan keyin ixtiloflarga mavzu bo'lgan. O'sha ixtiloflarda bahs mobaynida majbur bo'lib tavassulni kufrga, shirkka chiqarishlik ehtiyojidan tavhidni taqsim qilishlikka qo'l urishgan. Masalan, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Makka mushriklariga xitob qilishlikni aytadi. Va la in sa'altahum man xalaqas samawati val ard la yaqulunalloh. Agar yer va osmonlarni kim yaratgan deb so'rasangiz, ular nima deydi? Alloh deyishadi. Yaratishlik, rububiyat masalasida Makka mushriklari iymoni bor edi deyapti. Bu oyatga tafsir aytayotgan Ibn Taymiyya rahimahulloh va u kishining tarafdorlari. Mana deyapti, Makka mushriklari rububiyatda Allohni tanlardi deyapti. Vaholanki bu savol وَإِذَا سَأَلَكَ Agar Makka mushriklaridan وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ savoli ularning aqidasini tekshirish uchun berilmagan. Nima uchun berilgan? Bir bahsda ularni mot qilish uchun berilgan. Mot qilish uchun, boshqa javobi yo'q uchun. Butga sig'inyapti, 360 ga yaqin buti bor. Tushunchalarida butlari bor. O'sha butlariga sig'inib yurganlarga agar yer osmonlarni kim yaratgan desangiz, butim deya olmaydi. Nima deydi? Majbur Alloh deydi. Oyatning davomida fa anna yufaku hayata qarab ketyapsizlar. Kimga sig'inyapsizlar? Butga sig'inyapsizlarmi? Butga sig'inyapsizlarmi? Osmonlar yerni yaratgan zot turganda degan mot qilish usuli bu. Mot qilish usulini olib mana tavhid bo'linar ekan rububiyatga Makka mushriklari iymon keltirgan. Nima uchun Alloh ularni mushrik dedi? Uluhiyatga iymon keltirmagani uchun mushrik dedi degan natija chiqarishgan. Bu natija xato. Buni men siz bugun aytmayapmiz, buni o'sha davrda aytishgan. Xato bu. Islom ummatining aqida masalasida tavhidni taqsim qilishlik katta bid'atlardan. Salafda yo'q. Salafda yo'q. Salaf Allohning sifatlari to'g'risidagi ta'limni
taksimlarga bo'lib o'rganishi mumkin, lekin bir insonni musulmon musulmon emasligi uni rububiyat, uluhiyat taqsimoti bilan farqlanmaydi. Nima uchun chiqqan? O'sha qabrlarni ziyorati, vasila tavassul masalalariga qilgan bahslarda tavhidni taqsim qilib olib, musulmonlarni mushrik deyishlikka sabab bo'lgan bu gap. İbn Taymiyye rahimahullohni qolgan xizmatlari ko'p, lekin bu jihatdan ulamolar xato deydi bularni. Chunki İbn Taymiyye salaf emas, payg'ambar emas, xato qilishi mumkinmi? Mumkin. Ulamolar buni xato deyishgan. Va o'zining davrida bu gaplariga qarshi raddiyalar berishgan, mavzu yopilgan. Undan keyin 5 asr, 6 asr o'tguncha bu mavzuni hech kim ko'tarmagan. Ko'targanlar ham zafar topmagan. Keyin o'sha 17. asr oxiri 18. asr boshlarida Muhammad ibn Abdul Vahhab va u kishini finans, moliya masalasida ko'makchisi Muhammad ibn Saud oilasi bu mavzuni qaytadan ko'tarishgan. Va bu mavzuni ko'tarishib o'zlariga mana shu fikrlariga ergashmagan odamlarni mushrik deb e'lon qilishgan. Bu bilan qolmasdan qurol ko'tarib borib qabul qilmaganlarni o'ldirishgan, kofir mushriklarni o'ldiryapmiz deb. Musulmonlarning yerlarini kofirlarning yeri deb fath qilyapmiz deyishgan. Usmoniy xilofatiga mana shunday isyon bilan chiqishgan. Va shu gap, shu masala bo'yicha ma'lum bir davlatlar, mamlakatlar keyinchalik Angliya maxsus xizmatlari, Amerika maxsus xizmatlari ularning tagi bitta. Qo'llab quvvatlovi bilan davlatga ega bo'lishgan. O'sha davlatdan tarqayapti siz aytayotgan gaplar. Nimaga? Mavzu o'sha. Tavhidni taqsim qilib olishgan, tavhidni egasi bizmiz deb olishgan. Bizni musulmon deb deyishmaydi shuning uchun. Zonniy masalalarni, ya'ni ehtimoli bo'lgan mavzularni yaqiniy deb qabul qilib olishgan. Ehtimoli yo'q. Biz aytgan gap haq, ergashmasan mushriksan. To'xtagin, mana bu hadischi desangiz, bu hadis aqidalariga to'g'ri kelmasa zaif. Kim aytgan zaif? Alboniy aytgan. Alboniy kim kishi? Yaqinda o'tgan odam. Muhaddislar o qadimdan bu hadisni sahih deb kelyapti. Alboniy rahimahulloh zaif desa mutlaq qadimgi ulamolar hammasi sahih chippaga chiqadimi? Yo'q. Zaif degan ekan Alboniy rahimahulloh bo'pti. Alboniy rahimahullohni o'zlariga qoldi u gap. Qiyomat kunida bu hadislar to'g'risida san'atdagi odamlar bilan o'zlari gaplashadilar. Biz lekin Alboniy rahimahullohga ergashmaymiz, salaf emas u kishi. Aqidalariga to'g'ri kelmasa zaif, ularni gapiga ergashmasangiz mushriksiz, tavhid ahli ular. Noto'g'ri. Lekin bu degani tavhid masalasini o'rganmaslik kerakmi? Kim o'rgansa uni salafiy, vahobiy deyish kerakmi? Desa noto'g'ri. To'ppa to'g'ri Imom Maturidiyning tavhid degan asari bor. Tavhidni qanday tushuniladi? Tavhid masalasining muhotoblari kimlar? Kimga bu xitob qilinadi? Masalan, ateistlarga. Tavhidni qanday tushuntiramiz? Tavhid kitobining uslubi shu. Ateist dahriy xudoni tan olmaydigan, dunyo o'z-o'zidan bo'lib qoldi degan odamlarga tavhidni qanday tushuntiramiz desa, Qur'ondan, sunnatdan aytsangiz qabul qilmaydi. U tushunadigan aql bilan Allohning yakkaligini isbotlaysiz. Tavhidning usuli shu. Qarshingizga mujassima chiqib qoldi, mujassima. Allohning qo'li bor deyapti, Allohning jismi bor deyapti, Alloh taoloning makoni bor deyapti. Jismga aloqador, mujassimalikka aloqador masalalarni gapiryapti. Unga tavhidni qanday tushuntiramiz? Mujassimalarga qarshi tavhid kitob bizga o'rgatadi. Salafda kelganidek iymon keltiramiz, unga biz kayfiyat, makon bandalarga beriladigan ma'nolarni bermaymiz, kayfiyat bermaymiz. Qarshimizga Mu'tazila chiqib qoldi, u bilan tavhidni qanday gaplashamiz? Imom Maturidi aytadilar, Mu'tazilalar aqlga suyanib Allohning ismi sifatlarini botil qilishgan. Mu'attilun, ya'ni sifatlarni yo'qqa chiqarishgan. Nimaga yo'qqa chiqaryapsan? Chunki isbot qilsak mujassimaga o'xshab qolamiz, deyapti u. Biz mujassimaga javobni berib bo'ldik. Endi Mu'tazilaga aytamizki, yo'q. Alloh o'zi isbot qilgan narsani Alloh isbot qilgandek isbot qilamiz.
Kayfiyatiga kirishmaymiz. Tavhidni shunday tushuntirdilar. Qarshilariga kim chiqsa, tavhidni tushuntirdilar. Aql bilan kelsa, aql bilan, naql bilan kelsa, naql bilan, naqlni aqliga solib, noto'g'ri tushunganga, tushuntirganga to'g'ri tushuntirdilar. Mana bu tarzda o'rganishimiz kerak. Hozir Imom Maturidiy haqida u kishini tug'ilgan, vafot etgan yillari, qayerda tug'ilganlari, maqbaralari, kimlar qayerda yurganlarini o'rganish avj oldi, oldi. Biz bunaqa qilmasligimiz kerak. U kishini tug'ilib dunyodan o'tganlari, makonlari albatta o'rganib qo'yadigan mavzu, lekin bizga keragi kitoblaridagi bugungi kerak bo'lgan dolzarb masalalar. Tavhidni bugun nimasiga urg'u berish kerak? Men bir konferensiyada ham aytdim. İmam Maturidiy haqida konferensiyada u kishini shanlari, u kishining aqida masalasida ahli sunnaning muassisi ekani haqida xo'p chandon gapirildi, lekin bugungi kunga dolzarb masalalarga urg'u berilmadi. U kishi aqlni xususiyatini gapirgan, aqliga urg'u bergan, aql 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 deyishdi. Vaholanki Mu'tazila, Dahriylar bilan bo'lgan bahslarda aqliga urg'u bergan. Lekin mujassimalar bilan bo'lgan bahslarda asarga urg'u bergan. Aqidada kitob va sunnatga urg'u bergan. Bugun muammo qayerda? Bugun Mu'tazilalar ko'p emas. Bugun mujassimalarning, xashaviylarning namoyandalari bor. Bugun biz Imom Maturidiyni kitob va sunnatga bergan urg'usini maydonga olib chiqishimiz kerak. Dolzarblik shu joyda. Ana o'shanda bizni qarshimizdagi muammolarga to'g'ri hadaf qo'ygan bo'lamiz. To'g'ri mavzudan yo'nalgan bo'lamiz, yechim bo'ladi inshaalloh. Lekin qarshingizda turgan odam aqlni tan olmay turibdi, unga aqldan gapirsangiz qabul qilmaydi u. Sen deydi Mu'tazilasan deydi. Bugun Maturidiy aqidasini bular Mu'tazila deyotgan odamlar ularning qarshisida faqat Mu'tazilalikka aql ma'nosida yondashuv bor xolos. Lekin mujassimalar bilan gaplashsa, yadullohni Imom Maturidiy kitobda Qur'onda qanday kelsa shunday degan. Ta'vilot ahli sunnada turibdi. Ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday? İki qo'lim bilan yaratganimga nima uchun sajda qilmading? Sajdadan seni nima to'sdi degan oyatni tafsirida ta'vilotni ochib ko'ring. Qanday kelgan bo'lsa shunday degan, ta'bir qilmaymiz degan. Ahli sunnaning ta'biloti shu. Demak, mana shu masalada mavzuga to'g'ri yondashishimiz kerak. O'shanda yechimni inshaalloh natijasini to'g'ri olamiz. Formula to'g'ri tuzilsa, natija to'g'ri chiqadi. Yana ham sodda qilib aytganda, telefon raqamda to'g'ri tersangiz, to'g'ri odamga tushasiz. Bo'lmasa noto'g'ri joyga tushib qolasiz. Tushunarligami?